barmoqlarni qirsillatish zararlimi yoki foydali? Aslida barmoqlarni qirsillatishni odat qilgan odamda bu psixoemotsional holat, ya'ni привычка ham bo'lib qolishi mumkin yoki qanaqadir holat ta'sir qilib, psixikasiga ta'sir qilib, shu jarayon kelib chiqishi mumkin. Mana hozir siz ham ko'rib turibsiz, oyog'ingiz tinimsiz qimirlatyapsiz. Bunaqa holatda ham bu ham psixoemotsional holat. Menda ham shu aynan oyoqni qimirlatish holatlari bo'lib turadi. Qachonki men jahlim chiqib turgan paytlarda, emotsiyamni bosolmayotgan paytlarimda ko'proq oyoqlarim qimirlatadi. Shunaqa holatlarda yurib, shu holatdan qutulmoqchi bo'lishga harakat qilaman. Barmoqlarni qirsillatish zararlimi yoki foydalimi? Hamma narsaning me'yori. Tinimsiz qirsillatsangiz hamma bo'g'imlarda og'riq hosil bo'lishi. Sizni ham agar xronitski, ya'ni muntazam asabiylashish holatlari bo'lsa, sizda muntazam oyog'ingiz qimirlatishingiz tabiiy. Men ham xuddi shunaqa. Agar menda xronitski bo'lganda, men ham oyog'im qimirlatadi. Lekin menda xronitski asabiylashish holati kamroq sizga nisbatan. Deylik, o'shaning uchun men faqatgina asabiylashganimda shu привычканы qilishim. Привычкаga keladigan bo'lsak, ya'ni привычка nima? O'rganib qolgan narsalarimiz. Biror narsaga kimdir привычкаga keltirgan, tirnashni, oyoqni qimirlatishi yoki barmoqni qirsillatishlari, no bu привычка o'zidan-o'zi kelmaydi. Buni tagida qanaqadir kasallik yotgan bo'lishi mumkin. Shunaqa sharoitda men maslahat bergan bo'lardim, shifokorga murojaat qilib, menda shunaqa odat bor, oyog'imni qimirlatamanda to'xtata olmayman yoki menda shunaqa odat bor, tinimsiz barmoqlarimni qirsillatamanda lekin to'xtata olmayman deb murojaat qilish kerak. Keyin sizni umumiy holatingiz, shikoyatlaringizdan kelib chiqib, davo choralari ko'rilsa, tabiiyki, tinimsiz qirsillatishlar ham o'zidan o'zi yo'qolib ketadi.